Assalomu alaykum, baxtli Beruniy. Barmanglar, yomg'irlar bilan dubalaylarni o'tirdinglarmi? Xudo xohlasa, скидка da turgan gilamlarimizni metraji keldi, 3 metrlik. Mana. Budan baxmal только скидка ga только baxmal qo'yib turibmiz. U ya rang o'chik, madonna sadonna ya sintetik vesh qo'yib turganimiz yo'q. Только ya nega baxmal qo'yib turibmiz. Tovari, nesi, materiallari yaxshi. Mana. 3 metrlik ketdi, kvadrati 50 ming so'mdan olaman degan mana ko'k ромашка gulliymi, shu yoqqan odamlar bo'lsa, mana 50 ming so'mdan 3 metr, yana 3 metr aynan kesib beraveramiz, xudo xohlasa. 25 metrday bor yana. Olaman degan ziyoratchilar bo'lsa, tezlashasizlar. Bunun to'rtlik ham bor edi. To'rtlik ham bor. 50 minglikdan to'rtlik metraj ham bor. To'rtlik, uchlik, Qizil ham bor edi. Biroq ne yo'q, uch yarimligimiz yo'q keta turganlar. 3 bilan 4ligi bor ekan, shunday ko'k. Keyin bordoy цвет ham bor. Sanavli qoldi. Успеть etib qolsin, a? Ro'za oyi 150 штук ekdik, 150 штук. Shundan где-то bir 15 штук da qoldi. Ulardan ham gullarni bir qator ko'rkazib beramiz. Ular ham shu 50 dan-ku. Ava, 50 ming so'm. Biroq ko'p odam foydalandi. Top ana shu yerdan boshlab bunaning buyog'i uyilib yotadi edi mana yerlar. Mana shu yerga g'al yoyishga bir o'ng'aysiz bo'lib turdi, ko'p sotildi. Mana. Yana bir qator gullarni ko'rkazib. Nurulbek aka, bunda hozir tayin g'ala bular. Ava, tayyor g'ali. Orqalaridan bir ko'rsatib bering, palas emas ekanini bir ko'rib bersinlar. Ana yoqda ko'ringlar. Mana yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Orqalari to'qilgan gilam. Chetlari mana фабричный tikilgan, qo'lda ishlangan emas, заводской qaytarilgan mana. Sovoqlar nesi yaxshi mana, чистый baxmal g'ali. Mana gullarni ko'rishimiz mumkin. 50 ming Yo'q da. скидка ga qo'yib turgan baxmallarimizdan hozir qolgan размер larni aytaman. Aha. Ya birovlar kelib turib, ya aldab chaqirsinlar, размер yo'q ekan-ku, yana biladi, qo'ng'irdan ketadiganlar bo'ladi. Shu bor размер larni aytaman. 2,5 ga 3,5, 2,5 ga 4, 2,5 ga 5,5 bor, 3 ga 5,5 bor, 3 ga 7 bor, 3 ga 7,5, 3,5 ga 4,5, 3,5 ga 5, 3,5 ga 5,5, 4 ga 6,5, 4 ga 7, 2,20 ga 3 degan размер lar bor. Yana. Ana. Shu qog'ozingizdan bir ko'rsatib beraylik, odamlar shu yerni pauza bosib ko'radilar. Ha, shu bor размер larimiz. Yana. Hozir sal xira bo'lib turibdi hozir, bir minut. Yana. Yana shu qog'ozni ko'rasizlar, shu qog'ozda qanday размер yozilgan bo'lsa, kelasizlar tag'in 50 dan hisoblab pulini to'lab ektaverasizlar mana shu gilamdan bo'ladi. Hozirda bor размер larimiz. Bir kichisidan ham, bir ulusidan ham yayin qani. Moviydan yayin, moviy. Ha, ana. Mana bo'ylarini ko'rsam, mana katta gilam. Okean цвет deganimiz 3,5 ga 5,5 miydi? 5 5,5 bor qo'sh qilib. 3,5 ga 5,5, 3,5 ga 5, 2 штук qolgan bunlar. Ko'kdan, ha? 25 tane edi. Ana. Yana. Mavi. Hozirgi zamonaviy dizayn, zamonaviy ranglarda bang. Xohlasa обой ga mos edi, xohlasa натяжной потолок ka, xohlasa ko'rpachaga. 3,5 ga 5,5 ekan bu turg'ani. Ostidagi bordi yog'i 3 ga 5,5 edi. Eng ostidagi 3 metrlik edi. 5 50 ming so'm bo'ladi ana tayyor. Mana 2,5 ga 3,5, 2,5 ga 4 mana. 2,5 ga 3,5 o'xshaydi. 550 ming so'm bo'ladi. 2,5 ga 4 bor. 2,5 ga 4. Alana bulam 3,5 ning pulundan ketdi. 550 bo'lar mana. Mana 2,5 ga 4. Haqiqiy to'qilgan g'alla Evet. 2,5 ga 4. 2,5 ga 4 aslida 550 ni berib ketaverasizlar. U narsa. 3 ga 5,5 mi? Yana gullari nesi chiroyli. Yaxshi mayda gulli. Kir ko'taradigan цвет. Ana shu gilamlarimiz qoldi. Har xil dizaynlar. Keyin bular yo'q bo'lgandan keyin mana toza gilamlarimiz keldi. Bundan ko'ra qalin bo'ladi. Qo'lam shunga yarasha qalinroq. 3ga 5larimiz bor, 8 dona. Akşam gibiydi. Bunu nega chiqardik, YouTube'ga qo'ydik buni. Mana 3ga 5 mana 8 штук bor mana. Bu da скидка da ipak gilamlarimiz 1 200 000 so'm mana. Ko'gi bor, og'i bor, xaytegi bor. Bulardan videoga qo'yib berganmiz, shortsga nega ko'rsanglar bo'ladi. Akşam chiqqan videolarda. Evet. Скидка da turgan gilamlarda 50 ming kvadrat 50 ming gilamlarda olaman desangiz, sal tezlashasizlar. Ko'p qolmagan, ozgina qolgan. Mana shu yerda turgan narsalar bir kvadratini 50 dan hisoblab beraveradi. Yoqdagilar shu trenddagi 120 ming gilamlarimiz ochiq turgan bari. Ushag'aning 120 ming kvadrati. Kelishasiz qayerga? Kelaversin, kelishtiramiz объём ina qarab. Ko'raverasizlar, har xil gilamlar bor. Qatqagan baho yo'q. Bular hozir 4ga 4 dan tap 4ga 8 gacha bular, ang. Ava 4ga 8 gacha bor. 4ga 8, 3,5ga 8, 3ga 8. 3ga 8 ni o'zi sal qiyinroq topib beramiz xudo xohlasa. Ava. Hammaga rahmat, like bosib, подписка bo'lib, tanishlarga tarqatib qo'yinglar, tanishlarga. Bir palasdan aytib bering, mana shu palasdan. Yoz chiqyotir, palas olaman deydilar bor-ku. Ochig'ini ekan buning. Palaslar ham скидка bilan, buni ham скидка etib tashlaymiz anasini endi deyman. Deb bo'ldim o'lag'in. Mana. Nesi qayoqda bor, bu yoqda ekan. Ana. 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 Rangini ko'rib, rangi zo'r buni. Qanday oylik mana. Ana. Bundan yaproq ko'gi da bor, бордо rangi da bor, kul rangi da bor, ang. Ava xudo xohlasa любой цвет topiladi. Бордо, коричневый, qizil, ko'k, mananday ko'klar xudo xohlasa. 30 ming sotilib turibdi bular. Like bosib, подписка bo'lib keldik desanglar, 25 dan berib beramiz kvadratini. Bu da qalinlik qalin. Qalinliklari zo'r ular. Arqasi zo'r ish. Qalinlar ha. Pulini joning achimaydigan vajda, ya sirtqa, dalanga, palanga tashiyman desanglar, Размер lar bor qo'ying buning birlikdan to'rtlikkacha. Ava. Birlikdan to'rtlikkacha hamma. Alhamdulillah. Mana ota boboni o'ltirgan Aqqa bagan. palaslarimiz ham bor, ota boboni o'ltirgan. Mana Ana, bular 35 ming so'm kvadrati. Yashil palaslar, qizili da bor mana bu yerda. Qizili, yashili bor. Uyg'ul ketib emasmang. Bundan ham любой размер topiladi. Ana kelaverasizlar, mana shu gilamlarga uspet etib qolinglar, 50 mingdan bir kvadratini berotir. Ota boboni o'ltirgan turkman bajat, ota boboni o'ltirgan turkman bajat. Bundan ham любой размер topiladi. Bular ham kelishtiramiz, 70 ming deyotirmiz. Biz olib yurgan odamlar biladi bu bahosini. Bo'pti, hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Yana kelib qolasizlar.